Assalomu alaykum. Kelayapsizlar. Bugun sizlar bilan 2 oylik favorit o'rdalarimizga qanday don berishdi ko'rsatib bugun bizga bir qop kepak. Kepak kerak bo'ladi, yirik, mayda, farqi yo'q. Ko'proq yirikdan bersanglar yaxshi bo'ladi. Hozir mayda bo'lsa kerak. Favorit o'rdalarimizga kepakni o'zini berishcha xato ish. Chunki kepakni o'zi og'zlaridan chiqib qolaveradi. Ustiga suv qo'shib bersanglar ishadi, ko'proq ishadi. Shu ishda berganingiz ancha yaxshi. To'yimliroq bo'ladi ham. Mana akalar, mayinchadan beramiz. Ikkitalagan, hozir qancha suv quyishimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan mana favorit o'rdalaga don berishni mana 1,5 litr suvni mana ko'z chamada ikkalasiga bo'lib beramiz. Mana. Mana. Yaxshilab suv bersizlar mana. Ikkinchisiga qancha suv quyib bersanglar shuncha yaxshi. Bu yetti. Bunga ancha qo'yamiz. Shuna bo'lib quyishingiz kerak. 1 litr, 1,5 litr. O'rdalarimiz 2 oylik, ashovoq yaxshi katta bo'lgan. Mana. Yaxshi aralashtirish kerak edi buni. Mana jo'jalarni ichi. Bu jo'jalarga ham beraverasizlar akalar. Qolsa suvga qo'shib qolasizlar. Undan keyin buni shu ko'p qolgan to'g'larga bersanglar ham yaxshi to'g'sa qo'yadi. Hammaning quvvatini yo'qotmaydi. To'g'larga yaxshi bo'ladi. Mana bu kuchli. Yiyishini ko'rasiz. Hoppala tushmadi. Hozir berishimizdan ko'rsatamiz akalarim mana. Bitta bermasam. Mana qaranglar, qaranglar. Maşallah mol deyishadi. Ko'rsatmas. Shu favorit o'rdalarimiz sotiladi. Kimga kerak bo'lsa sotib beramiz. Kimgadir kerak bo'lsa sotiladi. Narxi donasi 100 ming so'mdan kami bor, o'tib beramiz. Obunachi bo'lib turgan odamlarga o'tib beramiz. Chiqishlar. Bo'ldi, mana yeyishadi hozir akalarim. Chiqishay qoldi mana. İşlerini qarang akalar. Maşallah. Sizlarga qo'sh dedim senlar. Qo'ch. Bay bilan kuylash kerak shekilli. Shu bilan videomiz tamom bo'ldi. Keyingi videolarimizni kutib qolamiz. Keyingi videomiz kulka tovuqqa nimalar berish kerak.